O'rtoq boshliq, assalomu alaykum. Mumkinmi? Keling, keling, azimjon, qani, qani, marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani o'tiring. Rahmat. Qani? Qani? Ishlarimiz rivojini bersin. Amin, Alloh. Amin, Allohu akbar. O'rtoq boshliq, bezata qilmadimmi? Ha, yo'q, o'zim kutib turdim. Ha, bilasizmi, o'rtoq boshliq. Oldingizga kechagi masala bo'yicha keluvdim. Xo'sh, endi shu haligi karnachidan bir pul degandek, sizni qo'lingiz ana bu ishlar hal bo'lmayapti. Shunga bu xamir uchidan patir. Qolganini ish bitgandan keyin olasiz. Nima bu? Bu haligi endi minnatdorchilik. Shunga meni kim deb o'ylayapsan, ha? Bunday narsalarni taklif qilishga qanday xating chiqdi? Qo'ysangizchi. Xazallashdim azimjon. Shunaqa ham hazil qiladim o'rtoq boshliq. Sal qolishiga sal qoldi. Bo'pti, boravering. Men unda qog'ozlarni olib kela qolay. Oz kelaman. Boring. Dadasi. Layla? Sen... Bu yerde ne kadar yapsan? Tezrak. Sessiz. Layla? Dadasi. Layla? Dadasi.
Bu nima? Bu haligi endi minnatdorchilik degan gaplar bor, o'rtoq boshliq. Xo'p, hozir. Stop.